Do'stlar, hammaga salom. Prank ko'rganlaringday shunday video bo'ladi. Ey, короче, do'stlar, zombilar bosib ketdi. Do'stlar, bizni qishloqqa zombilar kelishini eshitdik va biz qochib ketdik. Lekin житель lar shaharga qochishdi, chunki u yerda tinch ekan. Va zombilar bizga yaqinlashgandan keyin, mana, do'stlar, ko'rishlaring mumkin, har yoqqa tarqalib ketishgan. Man ularni o'ldirish uchun o'zimga bunker qurdim, do'stlar. Barim kamaytirsam yaxshi bo'ladi, do'stlar. Undan man kerak narsani olaman va bu non kerak bo'ladi, bu kerak bo'ladi. Yana keyin bularni qo'yib turaychi. Birga bo'lar. Ha, telefonni ham olganman, do'stlar. Telefonsiz qanday bo'ladinglar? Короче, do'stlar, bularni olamiz. Опа, опа, опа. Endi kiyim olishim kerak, do'stlar, bularni. O'g'irlar. Qilich qo'lga olamiz, agar qo'lim yetsa bo'lishi mumkin bu yoqqa plus. Mana. Yo'q, do'stlar, bekorga qilishni barim bo'lmas ekan. Aytgancha, non va go'sht olaman. Keyin esa bomba olsam-chi, do'stlar. Bombadan zo'r yo'qki. Короче, do'stlar, tayyorlanamiz va bombani qo'yamiz. Taqillatishga, lekin bu yerda portlab ketadi. Ana, do'stlar, zombilar o'ldi, ko'rdilaringmi? Endi uni qutqarishimiz kerak. Ishqilib bizlarga bo'lsa. Zombilar, paparaykalar, bu yoqqa kelinglar. Opa. Qoch. Hop. Tegdi, lekin joyi tegmadi. Jonim ketmadi. Братишка lar. Zombichalar, братишка lar, sizlarga подарка m bu. Подарка на тарга, подарка, подарка. Короче, opa. Kish kish kish. Chik chik baba deydi. Opa, opa. Va o'zim teparoq ko'rsatamchi. Bular kelmas ekan, do'stlar. Va men bombalarni chiq chiq yuzlar bilan sakraydi bombalar. Va yerim portlab ketdi. Ana. Va do'stlar, agar meni keyingi videom zo'r chiqishini xohlasanglar, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar, do'stlar. Ikkitadan kelgan qarang. Kuzatmasmi? Bo'ldi, do'stlar. Men o'z fikrimga keldim. Yo'llarga borib jang qilishga harakat qilaman. Va menga buning uchun qilichlar kerak bo'ladi. Qilich va bu yigirma bo'lganman. Mana bu yerga. Короче, bo'pti, kerak emas. Qilich bilan o'zi sakraymiz. Ma, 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 ma. Ketdi. Krisha. Короче, men jonim kam. O mazami? Seni qisman. Mazali yo'lachi. Bu bomba qo'y va portlat, portlat buni. Jonim kam. Bo'ladi hozir. Bag bo'lyapti. Bu. Bomba olamiz kerak va Krisa jon. Qaysi yo'lga уже? Minecraftni yuribdi. Va do'stlar, endi tepaga chiqishim kerak. Paydat. Oba. O. Nima, qo'y bombani, qo'y bombani, qo'y bombani, qo'y. Portlat, portlat, portlat. Qochish kerak. Ana do'stlar, bomba bilan bilan kunduz bo'lyapti, yaxshi do'stlar. Biz zombini o'ldirdik do'stlar va nihoyat. Endi bular jon ketadi. Voy, Minecraftni qo'tqoli buni ko'p narsalarga. Voy. Voy, yo'q, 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 meni qilam. Xolos, jon ketdi. Qanaqasiga zombi kuyish kerak, men kuyapman. Ha, olovni o'tirgan. O'lib ketdi. Вот. Короче, desa sizlarga aytganimni binoni hozir ko'rsatib o'taman. O Minecraftni desa ham bo'ladi. Voy, Minecraft deb buni. Mana bizning bino do'stlar. Lamaga bola bu. Yo, yo. Mayli, sizlar mana, короче, bizning bino. Shuni ochasizlar, kirasizlar. Yoki ochib kiradigan joyi ham qolmadi. Короче, sizlarga maslahat beraman, man lechka kompyuter har xil takliflar beraman. Pirogni qayerdan olganman? Yo'qchi, bitta narsani o'ldirib yuboribman. Nima edi? Ismi esimdan chiqib ketdi. Hayvon bo'ladi. Aylanib yuraveradi. Va do'stlar, mana men shu niyatimga yetdim. Zombilarni kamaytirdim degan umiddaman sizlar. Va kristalar so'nggi yoniga yotibdi. Hozir bittani qilaman. Shunday boramiz, tentini qo'yamiz. Tentakimiz poq $100 qilamiz, keyin qochamiz. Ketdi. Suvning ichiga jon ketmaydi, bilammi? To'xtanglar, chiqishini kutib turay. Ha, biroz. Borma o'g'ri. Borma o'g'ri deb so'rayapman sendan. Sendanchi, birochka. Zombilardan boshqa. Ye, bratchka, ye, bu yoqqa kel, mazga. Suvning ichiga suvning ichiga o'tyaptimi? Yo'q, sizlar zombilarni o'ldirmabman. Voy, nima bo'pti-ku? Ko'ringlarmi, ichiga kirgan payt qancha zombi chiqdi, krisalar. Yaxshi nima bo'lgan ekan? Va do'stlar, mana bizning video ham shu yerda tugaydi. Hammaga xayr, omon bo'linglar do'stlar. Keyingi videomiz qiziq chiqadi. Aniq aytaman. Ye. Sen men bilan yashayapsan, men seni yutaman. Tupur dema menga. Tupursang tupuraman. Damajon, sen jo'ra nima deysanki? O'tir. Ray. Ay. Shuncha damalar yo'q. Yoki o'tgan. O, ishim boshqacha. Sovuq ekan. To'xta. Chiqib boshlasam yirtaman. Voy, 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 voy. Voy, voy. Короче, sizlar. Sakrab, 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 sakrab osmonlarga sakrab, sakrab chiqib olaman. Endi chiqqan ekan, ularni tutsam yirtaman. Хорошо, güzel. Ey, короче, do'stlar, mana shunday ahvolga Minecraft qo'tirib gapni eshitinglar. Men grib bo'lganman. Grib bo'lsam sizlarga video chiqardim. Siz lekin haligacha obuna bo'lmadingiz. Bu qanday insofsizlik do'stlar? Men sizlar uchun, qiziqishlaring uchun shunday video olyapman. Agar menga havola, reklama kerak bo'lsa, yozinglar, men sizlar uchun arzon narx beraman. 100% gapimga javob. Faqat sizlar bo'linglar, obuna. Sizlar tushunmayapsizlar, obuna bo'lmayapsizlar. Bu keyin uyat emasmi? Obuna bo'lsanglar pullaring ketmaydi, kattalardi. O'zim qilgan narsa-ku. 7 megabaytdan qolgan 3 haftaga yetkazdirdim. Sizlar gigabaytlar sizlar hali ham obuna bo'lmaysizlar. Bu insofsizlik degani-ku. Pistalikmi? Do'stlar, короче, video mana shu yerda tugadi. Hammaga xayr do'stlar. 2,000 years later. Bolalar, qizlar, sizlar nimaga obuna bo'lmadingiz? Men shuncha harakat qilib mehnat qilsam, sizlarni qaranglar, uyatmasmi? Yoshlaring qaranglar. Shuning uchun obuna bo'lish esdan chiqmasin va komment yozing va like ham bosib qo'ying do'stlar. Hammaga xayr.